dunyo keng odamlar turfa har bir inson hayotni o'z qarachi bilan o'lchaydi kimdir kishilar diliga yaxshilikni joy etay deb umrini fido qilsa ayrim kimsalar havoyi nafs yo'liga kiradi mudhish qabohatlar sodir etib qonli ko'z yoshlarga sababchi bo'ladi giyohvandlik aqldan ozish insonlikni unutish zalolatga yuz burish degani bugungi kunda asr vabosiga aylangan mazkur illat butun dunyoda kun sayin keng quloch yozib bormoqda so'nggi paytlarda og'u zamonaviy texnologiyalardan xususan internet tarmog'idan foydalanib odamlarga o'z xizmatlarini taklif qilib shundan daromad topmoqdalar xususan internet tarmog'ida anonim tarzda faoliyat olib borishning osonligi ular uchun ayni muddao bo'lmoqda 2020 yil 26 fevral kuni o'zbekiston respublikasi davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy muomolasining oldini olishga qaratilgan tezkor tadbir davomida toshkent shahri yashnobod tumani riyoziy ko'chasida joylashgan 24 sonli ko'p qavatli uyning yonida joylashgan avtoturargoh yaqinidagi xufya joyga berkitilgan giyohvand moddani olayotgan chingiz yafunyayev jinoyat ustida qo'lga olindi ushbu shaxs dastlabki so'roq paytida giyohvandlik vositasining 300 yuz gramm qismini petya Petrovskiy laqabli xo'jayini tomonidan yuborilgan boshqa bir kuryer olib ketishi kerakligini aytdi kuryerlar giyohvandlik moddalarini yerga ko'mib qo'yish xufiya joyga berkitish va magnit yordamida yopishtirib qo'yish orqali tarqatish bilan shug'ullanib oyiga katta miqdorda pul olishgan kuryerlar avval maxsus yo'riqnomadan o'tishlari kerak bo'lgan yo'riqnomadan o'tgan kuryer esa ehtiyotkorlikka o'rgatilgan huquqni muhofaza qilish xodimlaridan qay tariqa yashirinish kuzatuv kameralari bilan jihozlangan joylardan yurmaslik odamlar ko'zidan pana xilvat joylardagina ish olib borish niqoblanish yuz va ko'zni doimo yashirish kabi muhim eslatmalarni o'zlashtirishgan kuniga taxminan qirq donagacha o'ramlar yasab o'ramlarni shaharning turli burchaklariga berkitib keluvchi kuryerlar oy oxirida rag'batlantirish sifatida pul mablag'lari ham olib kelishgan taqiqlangan modda yashirilgan joyni fotosuratga olib fotosuratda o'ram berkitilgan joyni maxsus dastur yordamida qizil rangli strelka bilan belgilab fotosuratni va giyohvandlik vositasi berkitilgan joyning giyo joylashuvini o'z xo'jayiniga yuborish bilan ham shug'ullangan chingiz yafunyayev aytgan kuryerni jinoyat ustida ushlash yuzasidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 2020 ming yigirmanchi yil yigirma sakkizinchi fevral kuni toshkent shahri yunusobod tumanidagi botanika bog'i hududida jinoiy guruhning yana bir a'zosi ikki ming uchinchi yilda tug'ilgan o'zbekiston respublikasi fuqarosi mark miryusupov ushlandi surishtiruvlar mobaynida mark miryusupovning bunday qabih yo'lga qanday kirib qolgani aniqlandi gap shundaki ikki ming yigirmanchi yilning fevral oyi o'rtalarida u yunusobod tumanining piyoda yurgan vaqtda bo'yoq balonchasi yordamida devorlarga yozilgan работа va telegrama yozuvini o'qib telegram messenjeri orqali qanday ish taklif qilinishi mumkinligini bilish maqsadida keltirilgan manzilni terib ko'rgani mazkur profil egasi bilan olib borilgan yozishmalar orqali u elektron belgisi e va kadru nomli profil egasi giyohvandlik vositalari savdosi bilan shug'ullanuvchi internet do'koniga xodimlarni ishga olish bilan shug'ullanishini anglab yetadi va mo'may daromad topish uchun bu imkoniyatdan foydalanmoqchi bo'ladi я мирсупов мар мирзалиеvич пришел сюда число какое сегодня двадцать восьмое ноль второе две тысячи двадцатого года во сколько Точно времени знаю около 10 часов, около 9 часов. Приехал. Зачем? Чтобы забрать фасовку в 300 грамм наркотиков. Какого И вида наркотиков в СК. Кто тебе сказал, кто дал указание, чтобы ты сюда приехал? Человек из Телеграмма. Под под, под ником каком? Петер Питерский. Откуда брал? Находится вот здесь. Что ты брал? Где это? сверток? Покажи, что ты брал. Понятым тоже. Так, дальнейшие твои действия с этим наркотиком какие должны были быть? 2020 yil 29 fevral kuni soat 14:45 da 1990 yilda tug'ilgan oblaqulov jahongir omonqul o'g'li 29 fevral kuni soat 16:00 da 1995 yilda tug'ilgan Edrisov ravshan ravshanovich va guruhning boshqa a'zolari ashyoviy dalillar bilan ushlandi ular ham xuddi avvalgilar kabi internet tarmog'i orqali o'zlari tanimagan bilmagan hayotda loqal bir marta ham uchrashmagan notanish odamlarning gapiga va bergan va'dasiga ishonib narkotik larni tashish berkitish ishlari bilan shug'ullanganliklari ma'lum bo'ldi yosh va do'lvor bu yigitlar bugun qilmishidan qattiq pushaymonda ularning nigohlarida afsuslanish va nadomat bilinib turibdi shunday qilib agar masalaga chuqurroq nazar tashlasak internet orqali giyohvand moddalar sotish naqadar rivojlanganligini uning ortida xalqaro jinoiy guruhlar turganligini sezish qiyin emas ular esa pulga muhtoj yosh yigit va hatto ayollarni ham o'zlarining qabih ishlariga jalb qilishlari kishini g'azablantiradi pedagogika institutining talabasi bo'lgan anna melnikova bugun o'qishni davom ettirib oilasi va farzandlari bag'rida xotirjam yashab yurishi mumkin edi nima bo'ldiyu unga telegram messenjeridagi Samantha guruhidan xabar kelib tushadi aslida bu xabar uning tanishi ilya budilovga jo'natilgan edi anna bu haqida ilyadan so'raganida ilya bu ish haqida bilishini har bir yuk uchun ular ikki yuz ellik ming rossiya rubli topishlari mumkinligini aytadi so'ng anna ro'yxatdan o'tib o'zining birinchi topshirig'ini dyadя lyonyя laqabli shaxsdan oladi aslida esa bu petya piterskiyning o'zi edi anna guruhning boshqa a'zolari kabi peta piterskiyni ko'rmagan faqat internet orqali muloqot qilgan откудар так... там что-нибудь есть или нет? Я явот тыче раз просила домой особенно эту дряь не приноси Мен men ilyaga ming martalab aytdim bu zahri qotilni uyimizga olib kelma dedim karantin tugagach uning sexi odatdagidey ishlay boshladi va u ishga chiqdi o'shanda telefoniga yana koordinatalar keldi men unga haliyam shu ishingni tashlamadingmi dedim u esa yo'q tashlamadim yukni olish uchun borish kerak dedi mana oxir oqibat nima bo'ldi qiyinchiliklarsiz oson pul topaman deb o'ylamasligimiz kerak edi tengdoshlarimga maslahatim biz kabi ahvolga tushib qolmang avvalo o'qish kerak ichkilikbozlik giyohvandlik hech qachon yaxshilik olib kelmaydi mashaqqatlardan qo'rqmay o'z kuchiga ishonish kerak tungi klublar bekorchi va daydi do'stlar jinoyat yo'liga olib kirishi mumkin shuni tushunib yetdimki ota onadan o'zga inson do'st bo'lolmas ekan chunki og'ir damlarda birorta o'zingiz do'st deb bilgan insonlar yoningizda turmaydi ko'p qavatli uylar devorlariga bo'yoq ballonchasi bilan kristal krek so'zlari yozib qo'yilganligini ko'rganman men bu yozuvlar nima o'zi deb savol berganimda de, bu reklama narkotik moddalarni telegramdagi qaysi kanaldan topish mumkinligi haqida ma'lumot berish uchun shunday qilinadi degan javobni olganman Bunda yozuvlarni ko'plab ko'p qavatli uylar devorlarida ko'rganman o'shanda giyohvandlar shu orqali taqiqlangan moddani qanday qilib va qayerdan olishlari mumkinligini osongina aniqlab oladilar ushbu kimyoviy narkotik moddalar insonni ichidan yemiradi. bu qo'rqinchli giyohvandlar og'uni topish uchun hatto o'z onasini sotib yuborishga ham tayyor bo'ladi и они мать готовы последнюю продать свою чтобы получить эту дозу bugun bu ayol panjara ortida yosh umrini zavol qilmoqda tashqarida o'tayotgan jo'shqin hayot unga iztirobdan boshqa hech narsa bera olmaydi farzandlari jamoaliga yana bir bor bo'lsa ham to'yish hissi barcha barchasi qo'shilib chuqur pushaymonlikka aylangan обязательно следить, с кем ребёнок общается в интернете и вообще на какие страницы он заходит и посещает. Farzandingiz internetda kimlar bilan tanishib kimlar bilan gaplashayotganligini kuzating nazorat qiling qaysi saytlarga kirayotganiga ahamiyat bering bola o'yinchoq emas unga vaqt ajratish unga mehr berish kerak men o'zim 26 yoshdaman ammo onam uchun doimo yosh qizcha bo'lib qolaveraman agar bola yolg'on gapira boshlasa demak u nimalarnidir yashirayotgan bo'ladi va uni shu paytda to'g'ri o'zinga yo'naltira olish kerak afsuski o'z paytida bizni to'g'ri yo'nalishga boshlaydigan odam topilmadi va biz xato qildik mana endi buning jabrini tortyapmiz davlat xavfsizlik xizmati tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida petya piterskiyning qo'shtirnoq ichidagi biznes hamkori narkotik moddalar savdosi bilan shug'ullangan alximik shop telegram kanalini ochgan va uni yuritib kelgan 1999 yilda tug'ilgan temur ahmedjanov aniqlandi va jinoyat ustida qo'lga olindi inson oson pul topaman deb <tip> tuzoqqa tushib qolar ekan pulni ortidan quvib biz kabi o'zingizni o'zligingizni yo'qotmang halol <tip> mehnat qilib ikki uch yil ishlasa hamma narsaga erishsa bo'ladi ha <tip> giyohvandlik moddalarini tarqatib tezda osongina pul topish mumkin lekin bu hammasi oxir oqibat sarob bo'lib chiqadi ertami kechmi jinoyat uchun baribir javob berishga to'g'ri keladi bu yerga kelgach biz xatolarimizni darhol angladik avval kim bo'lganimizni va jinoyat ko'chasiga kirib kimlarga aylanib qolganimizni tushunib yetdik yetdikммы былистнся ushbu guruhning a'zolari orasida kuryerlik bilan shug'ullanib katta tajriba to'plagan aleksandr <laughs> makayev va denis banjura alohida ajralib turgan men qaysidir telegram kanaliga kirdim telegram kanalini ochgan odam bilan tanishib u bilan yozishmalar olib bordim u menga faqat pasport orqali ishga joylashish mumkinligini aytdi nima qilish kerakligini tushuntirdi va aloqaga chiqishim uchun menga petya peterskiyning akkauntini berdi shundan so'ng u lokatsiya bilan ishlash joyning fotosuratlarini olishni o'rgatdi tunda harakatlanish xavfli ekanligi chunki bu payt patrul post xizmati mashinalari yurishini ichki ishlar bo'limlari bog'chalar kasalxona va do'konlar xullas kuzatuv kameralari bilan jihozlangan binolar atrofiga yukni joylashtirish mumkin emasligini tushuntirdi bir necha yuk o'rtasida kamida yuz metr masofa saqlash operator bilan muloqotni muntazam olib borish <laughs> pul mablag'larini esa bitcoin orqali <laughs> olish kerakligini uqtirdi bu ishlar <laughs> insonni tuban darajalarga tushiradi azob chekishga va ko'z yoshlarga sababchi bo'ladi oxir oqibat <laughs> esa ozodlikdan mahrum qiladi Ажу, и после этого будет конец один тюрьма объясняю, что да, да, ничего серьезного сначала ты будешь стажировку проходить будешь соль boshida buning xavfli joyi yo'q deb tushuntirishadi katta va'dalar berishadi qanday qilib aldanib qolganingizni anglamay ham qolasiz qattiq afsusdaman yetmishga kirgan onam qand kasali bilan og'riydi endi uning ko'zlariga qanday qarayman hozirgi vaqtda shaxsi noma'lumligicha qolayotgan <imitation> internet tarmog'i orqali giyohvand moddalar savdosini uyushtirib turgan petya piterskiy o'z faoliyatini katta ustamonlik va qat'iy tartib bilan tashkil etganidan uning ayyor va pixini yorgan jinoyatchi ekanligini anglab yetish mumkin qo'rqitish kuch ishlatish muntazam ruhiy bosimlar bilan o'z qo'l ostidagilarni onlayn tarzda nazorat qilib borishning turli xil usullarini o'ylab topgan masalan kollektor nomli lavozim mavjud bo'lib bunday lavozimdagilar petya pieterskiyning aytganlarini qilmagan ishchilarni do'pposlash va qo'rqitish bilan shug'ullangan kollektor bu operator yuborgan giyohvandlik vositalarini o'g'irlagan kuryerlarni jazolash bilan shug'ullanuvchi shaxs ya'ni giyohvandlik vositalarini olgan kuryer ularni belgilangan joyga olib bormasdan o'zlashtirib aloqaga chiqmay qolgan vaqtda operator uning shaxsiga oid ma'lumotlarni kollektorga yuborish u esa giyohvandlik vositalarini o'zboshimcha o'zlashtirgan kuryerni topib uni urib unga tan jarohati yetkazib o'zlashtirilgan giyohvandlik vositalarini qaytarishi bilan birga kuryerga tan jarohati yetkazily yot <dı> holatni <DANIEL> video tasvirga olishi kerakligi mazkur video tasvirni keyinchalik operatorga hisobot tariqasida yuborib har bir shunday holat uchun besh ming o'n ming rubl olgan ishga kirishda anketa to'ldirishda o'zining jismoniy ta'ziq o'tkaza oladigan baquvvat ekanligini ko'rsatish uchun o'z fotosuratini yuborishi lozim bo'lgan jinoiy guruh faoliyati o'ta qat'iy maxfiylikka asoslangani uchun ham guruh a'zolari turli laqab va taxalluslar bilangina bir birlarini taniganlar ularni boshqarib muvofiqlashtirib turuvchi operator peta piterskiyni esa guruhning hech bir a'zosi ko'rmagan hatto ovozini eshitmagan faqat matnli yozishmalar orqali muloqot olib borilgan yafunyayev chingiz ruslanovich miryusupov mark mirzaliyevich obloqulov jahongir omonqul o'g'li idrisov ravshan ravshanovich melnikova anna anvarovna temur ahmedjanov aleksandr makayev denis banjura va guruhning boshqa a'zolari o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 273 yuz yetmish uchinchi moddasi beshinchi qismi bilan aybdor deb topildi va ularga tegishlicha jazo tayinlandi hatto sud zalida ham mg'ombirlik qilib biz toshkentning turli joylariga yashirgan yuklarni narkotik ekanligini bilmaganmiz un va tuz deb o'ylaganmiz deb turgan bu yigitlar jazodan qutulish uchun turli uydirmalar to'qimoqda axir ah, o'zingiz o'ylab ko'ring un va tuzni istalgan do'kondan sotib olish mumkin hammamizning uyimizda un va tuz bor kundalik hayotimizda undan foydalanamiz un bilan tuzni grammlarga ajratib toshkentning turli joylariga xufiya joylarga berkitib yurishdan kimga nima naf agar inson <imitation> ilmu hikmatdan yiroq bo'lsa havoyi hayollar uni botil yo'lga boshlashi muqarrar istak va ehtiroslar alangasi uning ko'zlarini pardalab qo'yadi oqibatda u xato qiladi buni yashiraman va xasposhlayman deb yana og'irroq jinoyatlarga qo'l uradi bir biridan ayanchli qabohatlar so'ngida u hech narsadan qaytmaydigan riyokorga aylanadi qadriyatlarimizni suiiste'mol qilib bozg'unchi guruhlar tuzgan yoshlarning bosh ko'zini aylantirib ularni yuzi qarolikka giriftor etayotgan petya piterskiy va unga o'xshaganlar bugun ko'plab oilalarga ko'z yoshlar istiroblar olib keladi bunda esa barchamiz aybdormiz aslida chunki qayerda loqaydlik bo'lsa birov bilan birovning ishi bo'lmasa o'sha yerda yovuzlik urchiydi farzandlarimizning bo'sh payti dushmanlarimizning ish payti ekanligini unutmaylik loqayd bo'lmaylik azizlar